Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum Ruxsora opa. Siz ko'pincha odamlarni dardini tinglab, hikoyalar yozasiz. O'ylab-o'ylab men ham o'z dardimni sizga yozsam, balki singlim o'qib qolar. Meni vijdonim qiynalayotganligini shu yo'l bilan onamdan kechirim so'rayotganimni onamga yetkazar deb sizga yozyapman. Mana shu so'zlar bilan boshlangan SMSni menga Navoiylik Nodira yo'llabdilar. Men esa o'qiganlarimni sizning hukmingizga havola qilishni joiz deb bildim. Dadam bilan ayam uzoq qarindosh. Dadam yolg'iz o'g'il, onam esa yolg'iz qiz bo'lishgan. Qarindoshlik rishtalari uzilmaslik uchun onamni dadamga kelin qilib tushirishgan ekan. Men oilaning to'ng'ich qizi, mendan keyin yana 3 nafar singlim bor edi. Kichkina singlim endigina 1,5 yosh. Dadam zavodda direktor o'rinbosari, onam esa boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ishlardilar. Onam bilan dadam bir-birlarini shunchalar hurmat qilib, e'zozlashardiki, biror marotaba bo'lsa ham bir-birlari bilan janjallashish tugul, salgina bo'lsa ham ovozlarini balandlatib gapirishlarini eshitmagandik. Biz juda baxtli oila, baxtiyor farzandlar edik. Hovlimizda kattagina bog'imiz bo'lib, har xil mevali daraxtlari bor edi. Onam shaharda ishlayotganliklari sababli navbatma-navbat kasbdoshlarga bir-ikki chirak g'arq pishgan mevalardan olib borib sotar edilar. Shu yili shaftolimiz shunchalar ko'p meva soldiki, mevasini ko'pligidan shoxlari sinib ham ketardi. Kechga yaqin onam ikkimiz 2 chirak shaftoli terdik. Shu kecha dadam ishdan kelmadilar. Ertalab men onamni chelaklarini maktabga keta turib, avtobus bekatigacha ko'tarishib bordim. U paytlarda hozirgidek marshrutkalar yo'q edi. Har yarim soatda avtobus qatnardi. Birinchi avtobus liq to'la ekan, to'xtamay o'tib ketdi. Men darsga kech qolmaslik uchun onam bilan xayrlashib ketdim. Ming afsuski, o'sha kuni ertalab men onamni oxirgi marotaba ko'rayotganimni bilmagan ekanman. 3-chi soat matematika darsimiz kontrol ishi yozayotgan edik. Sinf rahbarimiz sinfga kirib keldilar. Hammamiz o'rnimizdan turib salom berdik. Har doim kulib yuradigan rahbarimiz negadir xafa edilar. Menga narsalarimni yig'ishtirib, birga u kishi bilan ketishligimni aytib, meni olib chiqib ketdilar. Va tezda uyga ketishim kerakligini, onamni kasalxonaga tushib qolganliklarini, meni esa dadam chaqirayotganliklarini aytib, menga javob berib yubordilar. Orqa oldimga qaramay yugurib uyga yetib keldim. Darvozamizni oldida bir-ikkita qo'shnilarimiz belini bog'lab turishgan ekan. Hech kimga e'tibor bermay uyga kirdim. Onam ertalab darsga kech qolmaslik uchun poyezd yo'lidan shoshib o'tmoqchi bo'lib, yaqinlashib qolgan poyezdni ko'rmay qolganlarmi? Yildek uchib kelayotgan tez yurar poyezdda onamni urib yuborgan. Hali 35 ga ham kirmagan onajonim ko'zlari ochiq holda bu dunyoni tark etdilar. Biz 4 qiz onamni orqalaridan yetimlik to'nini kiyib dotlagancha qolaverdik. Endi bizning baxtiyor onlarimiz tugadi. Oilamizdan fayzu baraka uchdi. Dadam ham o'zgarib, odamovi bo'lib qoldilar. Avvaliga oz-oz, keyinchalik ichishga ruju qo'ydilar. Ishlardan ham ketdilar. Aniqrog'i o'rinbosarlik lavozimidan olib tashlashdi. Ikkala kichik singlimni onamning onalari buvim olib ketdilar. Biz singlim bilan qoldik. Ro'zg'orning hamma ishlari bizning zimmamizda edi. Endi dadam ko'chadan ichib kelganlari yetmagandek, o'rtoqlari bilan birga biznikida yig'ilishib ichadigan odat chiqardilar. 2 yildan keyin buvimning ham sog'liqlari yomonlashib qolib, singillarimni uyga olib kelib qo'yishdi. Dadamni bir amallab uylanishga ko'ndirishdi. Chunki dadam avval ham uylanish haqida gap ochilsa, hech qachon uylanmayman deb shu haqida gap ochgan odamni yomon ko'rardilar. Men esa hali ko'rmay turib, meni onamni o'rniga kelib ona bo'ladigan o'gay onani yomon ko'rardim. Uni onamni o'rniga qo'yib ona bo'lishini tasavvurimga sig'dira olmasdim. Dadam buvimni va kattalarni qistovi bilan mahallamizda farzandsizligi uchun ota-onasinikiga qaytib kelgan yoshgina bir ayolga uylandilar. O'gay onamiz juda chiroyli, kamgap ayol edi.
kelgan kunidan boshlab bor mehrini bizga va dadamga berishga harakat qildi. Bizni hatto kichkina sinimizni ham sizlab gapirardi. Tezda ro'zg'orimizga foizi baraka kirgandek bo'ldi. Hamma yoq top-toza, ovqatimiz vaqtida pishgan. Dadam ham endi uyga vaqtida keladigan, kam ichadigan bo'ldilar. Men esa onamni mehribonligi-yu ozodaligini boshqacha tushunib, u bizga qancha jon kuydirib mehribonlik qilsa, shuncha yomon ko'rardim. Meni nazdimda dadam bizdan ko'ra o'gay onamni yaxshi ko'rayotgandek edi go'yo. Qanday bo'lmasin, onamni dadamga yomon ko'rsatishga harakat qilardim. Uyimiz onamning uylariga yaqin bo'lganligi uchun onam tez-tez onalarinikiga borib, ro'zg'orda ul-bul qolmasa olib kelishardi. Men esa buni dadamga boshqacha qilib yetkazardim. Shunda ham onam dadamga biror og'iz falon narsa uchun borgandim demasdi. Kichkina singlim juda injiq edi. Kechasi bilan har xasha qilib yaxshi uxlamasdi. Onam o'zi bilan birga olib yotib, kechalari uxlamasdan qarardi. Yana ertalab turib, ro'zg'or ishlari. Onamni homilador ekanliklarini bilib, battar yomon ko'rib qoldim. O'sha kuni kichkina singilchamni tug'ilgan kuni edi. Dadamga onam ertalab kechqurun ishdan ertaroq kelishlarini, bugun Sabinani tug'ilgan kuni ekanligini tayinladilar. Shunda dadam, esim qursin, pulam yo'q edi-ya dedilar. Ertaroq kelsangiz, osh qilardik. Qizlar xafa bo'lishmasin, pul topilar. Onam shunday deb, dadamni ishga, bizni maktabga kuzatdilar. Maktabdan kelsam, eshigimizning tagida ancha o't to'kilgan. Hayron bo'ldim. Molimiz bo'lmasa, yemishni nima keragi bor ekan deb. Onamni akalari bitta katta ona bola sigirni olib kelib, yemishi bilan birga tashlab ketishgan ekan. Onam katta xonamizga dasturxon tuzab, pishiriq pishirish bilan ovora. Menga keldingmi qizim? Ovqatingni yeb, ko'chadagi yemishni sining bilan yoyib tashlanglar. Tog'ing sizlarga sog'in sigir olib kelib berdi dedilar. Sizning akangiz menga tog'a bo'la olmaydi. Undan keyin qiz bola og'ir ko'tarmaydi. Onamni jerkib tashladim. Onam shunda ham bir og'iz so'z demay, o'zlari ancha yemishni yoyib tashladilar. Kechqurun bir qozon palov pishirdilar. Onam hamma narsaga ulgurayotganliklari meni battar jahlimni chiqarardi. U kishini ko'zdan pana bo'ldim-da, 4-5 ta qum olib kelib qozonga tashlab yubordim. Kechga hammamiz bezatilgan dasturxon atrofiga yig'ildik. Onamni dadalari, onalari ham kelishdi. Onam o'zlari hali kiyib ulgurmagan so'nggi modadagi atlas ko'ylaklarni buzib, singilchamga ko'ylak, ishtoncha tikib kiygizib qo'ydilar. Singilcham xursand o'ynab yurardi. Osh suzilib dasturxonga tortilgandan keyin dadam birinchi qoshiqni og'izlariga solishlari bilan tishlari qirsillab sindi. Og'izlari bir pasta qonga to'ldi. Dadam og'izlariga kaftlarini tutganlaricha o'rnilaridan yugurib turib chiqib ketdilar. Orqalaridan onam ham turib ketdilar. Ular anchadan keyin qaytib kelishdi. Shunda onamni onalari guruchni tozalamabsan-da, tosh ko'p ekan dedilar. Onam menga yalt etib qaradilar. Lekin hech narsa demadilar. Yaxshi niyat bilan yo'q yerdan dasturxon tuzab, onamni qilgan mehnatlarini suvga oqizdim. Shunda mehmonlar tarqalishgandan keyin birinchi marotaba dadamni onamga baqirib gapirayotganliklarini eshitdim. Menimcha onamni bir shapaloq urdilar shekilli, onam piqqillab yig'ladilar. Hech o'zlarini oqlashga urinmasdilar. Vaqt soati kelib onam qiz farzand ko'rdilar. Qizlariga mening o'z onamni ismlarini qo'yishdi. Men shunda ham janjal qilib shaharga tog'amlarnikiga ketib qoldim. Katta bo'lganim sari o'gay onamga bo'lgan nafratim kuchayib boraverdi. Dadam ham o'g'il farzand kutganmikanlar, unchalik singlimni bizni yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rmasdilar. Yillar shuvullab o'tdi. Men maktabni tugallab institutga o'qishga kirdim. Singlim tibbiyot kollejidagi o'qishga kirdi. Dadam yana ichishni boshlab yubordilar. Bizga yaxshi-yaxshi yerdan sovchilar kela boshladi. Onam kamini qo'ymay, bizni birin-ketin to'yimizni qildilar. Bir kuni qaynonam bilan uyga keldik. Shunda qaynonam, onangiz hech o'gayga o'xshamaydi-ya, shuncha uyni obod qilib o'tiribdi. Dadangizni ichkilikka berilganiga qaramay,
bitta o'g'il tug'sa, marra shuniki dedilar. Menga bu gap boshqacha ta'sir qildimi? Onamga endi yana tug'ib o'tirmang. Bu uyda to'r qizni haqqi bor dedim. Onam menga indamadilar. Dadamni har kuni ichib kelishi yu ro'zg'orga umuman qarashmay qo'yganidan uydan tilla uzuklari, sandiqdan bir ikki kiyimli pulga arzigulik materiallari yo'qolganidan shikoyat qildilar. Men esa dadamni sizga mehri yo'q, dadamni ichkilikka berilib ketishiga siz aybdorsiz deb beayib onamni aybdor qildim. O'zi zo'rg'a taqdirga tan berib yashayotgan dadamga turli buxtonlar bilan onamni qoralab kelaverdim. Maqsadim o'gay ona uyimizga dadamga egalik qilishni xohlamasdim. O'shanda yosh ekanman, g'or ekanman, hayotga bolalarcha nigoh bilan qaragan ekanman. Onam ham bizni va dadamni zug'umlardan bezib ketdilar shekilli, yana otalarinikiga qaytib ketdilar. Uchinchi singlimni ham turmushga uzatdik. Bu arada buvimiz ham vafot etdilar. Kenja singlim 10 sinfda o'qirdi. Dadam endi ishdan bo'shab, uyda qo'lga ilashgan narsani sotib, ichadigan alkashga aylanib qolgan edilar. Kenja singlim maktabni tugatishi bilan unga ham sovchi keldi. Hovlimiz foydasiz bo'lib qolganligi sababli Nailot singlimni qo'shnini uydan chiqardik. Dadam uyda yolg'iz qoldilar. Bir necha marta odam qo'yib, onam bilan yarashmoqchi bo'ldilar. Lekin onam ko'nmadilar. Men erimni ishi yuzasidan hozirda Amerikada yashayman. 3 nafar qizim bor. Mendan keyingi singlimni 4 nafar, 3-chi singlimni 3 nafar, kenjamizni esa 2 nafar farzandlari bor. Kenja singlimizni to'ydan keyin dadam o'rtoqlari bilan birga Rossiyaga ishlagani ketishgan. Mana oradan 15 yil o'tdi hamki, shundan buyon dadam biror marotaba O'zbekistonga qaytib borishgani yo'q. Uyimiz yiqilib vayronaga aylanib qolgan. Men uzoqdaman. Singillarimni orqasidan so'rovchi, yo'qlovchisi yo'q. Ayniqsa 3-chi singlimni qaynonasi o'tirsa o'poq, tursa so'poq deb unga kun bermas ekan. Har gapida sen yetimchasan, orqangdan so'raydiganing yo'q deb kamsitar ekan. Endi men yoshligimda onamga ko'rsatgan kunimga ming pushaymonman. Agar o'shanda onamni dadamga yomon ko'rsatmaganimda, hozirgi kunda dadam qarilik gashtini o'z uylarida surib o'tirarmidilar. Singillarim ham qaynona qaynotasi va qarindosh urug'larini oldida bunchalar izda bo'lishmasmidi? Axir onam bizga o'gaylik qilmagandi-ku. Men yoshlikda qilgan xatolarimni endi angladim. Angladim-u, juda kech. Onamni qadriga yetdim. Onajon, men ojiza qizingizni kechiring. Axir siz bizga eng mehribon ona edingiz-ku. Sizni qadringizga endi yetyapman. Onajon, avvalgi mehringizni bizga yana ulashing. Axir onalar kechirimli bo'lishadi-ku. Siz hamma narsani uddasidan chiqadigan oqila ayolsiz. Singillarim sizni mehringizga zor, ulardan mehringizni dariq tutmang. Eshitdim. Dadam bilan hozir ham telefon orqali gaplashib turarkansiz. Dadamni uyga qaytaring. Dadamni shu holga tushib qolganlarga men aybdordekman. Bu yog'iga o'la o'lguncha siz va dadamni xizmatlaringizni qilib yashashga tayyorman. Sizlarni juda sog'indim. Juda sog'indim. Qizingiz Nodira. Hikoya muallifi Ruxsora Rahimova. Hikoya tamom, yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.